Kecha 18 mart kuni butun dunyoga rasman BMWning yangilangan i3 2027-yil modeli taqdim qilindi. Prezentatsiyasi Myunxen shahrida bo'lib o'tgan bu avtomobilning qisqa lekin zaruriy jihatlarini tanishtirib ketamiz. Radiator panjarasi va optikalar ana endi yaxlit bo'ladi. Xrom detallar olib tashlanadi. Endi radar va unga o'xshagan boshqa datchiklar tashqaridan ko'rinmaydi, chunki ichkariga berkitilgan bo'ladi. Yon tomoni esa deyarli qirrasiz kuzovni ko'rishimiz mumkin. Bu aerodinamikani yaxshi his qilishi uchun. Deyarli butun orqa qism va yonlari bilan qoplaydigan ingichka va uzun optikalardan iborat bo'ladi. Bu avtomobilni vizual shaklda keng ko'rsatishiga sababchi bo'ladi. Ana endi M Aerodynamic R21 diskalari bu avtomobillarning eng topoviy komplektatsiyalari uchun taqdim qilinadi. Avtomobilning yurak qismi ham anchagina kuchaytirilgan bo'ladi. 469 ot kuchi, 645 Nm, zaxira masofasi 900 km deb belgilangan bo'ladi, lekin real hayotda 700-750 atrofida bo'lishi kutilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda 0 dan 100 gacha 4-9 sekund sarf qilishi mumkin ekan. Har doimgidek tezkor quvvatlash sistemasi ham bor bo'ladi. Interyeri esa o'zgacha olam. Xuddi Cadillac'ga o'xshagan panoramli proyeksiya 120 sm dan iborat bo'ladi. Markaziy multimedia paneli esa 14.9 dyuymdan iborat bo'ladi va Harman Kardon premium akustikasi 18 dona o'rnatilgan hamda u berkitilgan bo'ladi. O'rindiqlarda yuqori sifatli veganza, eko charma, isitish, sovutish, hattoki massaj ham qo'shtirsiz bo'ladi opsiya orqali. Va interyerda juda ham ajoyib ko'rinadigan BMWning yangi avlod rullari o'rnatilgan bo'ladi. Interyer, eksteryer hamda yurak qismi tamomila o'zgargan bu avtomobilning narxi bor yo'g'i komplektatsiyadan kelib chiqqan holatda rasman 52 ming AQSh dollaridan 74 ming 500 AQSh dollargacha bo'lishi mumkin. Qo'shimcha xizmatlarni qo'shmagan holatda va eksklyuzivni O'zbekistonga kirishi mumkin bo'lgan inomarkalarning narxi, bojxona to'lovlari va modellari agar sizga qiziq bo'lsa, Telegram kanalimizga obuna bo'ling.